Farzandlarimiz bizdan ko'ra og'riyatli bo'lishadi. Hech kim aytmagan gap. Qora qirdagi haykalni kimdir buzib tashlabdi. Qishloqda gap yotarmidi. Hamma shu tomonga chopdi. Rostdan qirning tepasiga o'rnatilgan salkam 150 yil turgan uydan baland yodgorlik yer bilan bitta bo'lib yotardi. Poruchik Mikhail Vasilyevich Gatkinga, uning safdoshlari bo'lgan general von Pyoskin qo'mondonligida mazkur viloyatni olishda halok bo'lgan jasur soldatlarga minnatdor Rusiyadan imperator hazrati oliylardan degan yozuvli marmar lavha esa misoli keliga solib tuyulgan edi. Kim qig'am bo'lishi mumkin? Kim qig'am bo'lsa ham juragi otdi kallasida ekan dedi jora qassob. Hukumatdan ham qo'rqmabdi ya shovoz. Davlat haykalini buzibdi ya. Juragi katta bo'lsa bordir, endi kattalar kelsa nima deymiz? O'z qayg'usini aytdi oqsoqol. Ey oqsoqol, qiziq ekansiz. Jola soyiga kattalar necha yilda bir keladi? Kelsa ham barra so'raydi. Shirvoz so'raydi, sizdan haykalni so'raydimi dedi Asad Chopon. Rost uni gapini ma'qulladi Ne'mat muallim. Bu haykalni bizda hukumat qurmagan. Hattoki Sovet hukumati ham qurmagan. Uni Oq poshsho qurgan. Endi ularni oti bosqinchi bo'ldi. Jurt mustaqil bo'lgandan ketin o'rus haykaliga bala bormi? Yaqindagi o'ris emas, 100 yildi narjag'idagi o'risqa qo'yilgan haykal edi. Buzib to'ppa to'g'ri qildi. Ma'limdi g'ovi to'g'ri dedi Mansur Do'koncha. Bu haykalni kim qurganini ham birov bilmasiydi, kimga qo'yilganini ham birov bilmaydi. Sizlar bilmasalaring, men bileydim dedi 90 ni qoralagan umri idora qorovulligida o'tgan Vahob bobo. Bu haykalda oldida ne bayramlar bo'laydi. Ko'p o'rislar kep gul qo'yaydi. Har yili o'rista jurtidan ayol, erkaklar kep haykalni bo'yab, tozalab, atrofiga gullarni ekib, bir ikki sharaq porag'am ichib ketaydi. Lelin bobog'a haykal qo'yilganga dovur, bachalar 1-mayga sherga kelaydi. Pianorga, kamsomolga sherda o'taydi. Idaraga Lelin bobo kelgandan ketin hamma bayram shaqa ko'chdi. Mukaqar zoid bo'ldi huzur. Lenin bobani o'g'dardi, ani endi Lenin bobo ham yo'q. Pianor ham yo'q. Kamsomol ham yo'q. Tuzu bayram ham yo'q. Qishloqda bitta haykal qovdi, buni ham jepsilar. Xapa bo'lmang otaqinam dedi unga Ahmad Jarjaq degan hazilkash odam. Siz olsangiz, sizni haykalingizni qo'yamiz. Jola soyini eng qarri odami deb jozibam qo'yamiz. Odamlar, nima deysizlar? Bovaga haykal qo'yamizmi? O'zi ham qilpillab qolgan nekin jola soyiga Ozma ko'pa xizmati bordi. Qo'yamiz, chuvillashdi odamlar. Bovaga haykal qo'ymasak, kimga qo'yamiz? Shaharda og'an o'ris, jola soyiga qarab kelayotganmish, dedi Inoyat kechki ovqat mahali. Qo'ylarni haydab, tovga chiqib ketsammakan. O'ris. Jola soyingni boshiga uraman dedi Mamachol o'g'liga. O'ris katta shaharlarni oladi. Salloti bor yer bilan urush qiladi. Jola soyda sallot bormi? Bosib olish qarz etgan imorat bormi yo biron boyliq bormi jola soyda? Bo'lsa 40-50 hovli bordir. 50-60 erkagi bordir. Shug'analar bilan urushib, Oq poshsho o'zini abrini to'kib o'tirami?
Jigal boylini optiku ota. Jigal boyli katta yerda bulum. Jigal boyli jola soydan 5 tekelar ov dedi Mamatchal. Odamiga teginmapa. Erkakman deganni qirib taylabdi. Inoyat xotiniga imon qildi. Xotini kosalarni olib o'choq boshiga ketgach ovozini pasaytirib dedi. Yosh-yosh ayollarda, qizlarda urus olib ketibdi. Bir qiz bormayman deb qarshilik qilgan ekan. Ota-enasini oldida zo'rlab ketin, qilich bilan chovib tashlabdi. Astagfirullah. Astagfirullah, Mamatchol kalima qaytardi. Yo Xudojon, o'zing sharmanda qilmag'inda. O'zing bu balolarda dab qilganda urus ena tovdan oshdi deb eshitganimdan kelin bilan singlingni olib tovni ichiga ket dedi yuragi vahimaga to'lgan Qiyom momo. Murodni ham olib ket, qo'ylarga qarashadi. Bizar bobo ikkovimizga urus tayinmas. Keliningiz qoladi ena. Qarag'anda endi o'chov tovoq qilib jurasmi? Faqat urus kelgandan uni jashirasizlar. Ko'rsa suykalib jotmasin. Shuning uchun xotiningni ham olib ket deyman-da ulim dedi mama. Ko'ramiz. Urus kelaversin-chi. Balki yo'la soyiga kelmas. Iloyi kelmasin-da duoga qo'l ochdi Mamatcho. Xudoyo, Xudovanda bu urus balosini betini ko'rsatmag'in. Urus balosining betini ko'rish Mamatcholning peshonasida bor ekan. Turnalarning qaytishi bilan urus ena tovdan oshibdi, Xadimay jala soyga ham kelarmish degan mishmish tarqaldi. Inoyat ukasi va singlisini olib, qo'ylarini haydab tog'ning ichkarisiga kirib ketdi. Hamma qizi bormi, yosh kelini bormi, uzoq-uzoqdagi qarindoshlarnikiga qochirdi. Mo'ylovi chiqqan chiqmagan yigitlar 3-4tadan bo'lib, beliga pishirilgan go'sht va patir nonlarni bog'lab, yozda ham qora erimaydigan kalbosh cho'qqilariga chiqib ketishdi. 20 ta otliq o'ris jala soyini jang jadalsiz ishg'ol qildi. Ulkan Rusiya kichkina jala soyini yarim soatda batamom istilo qildi. Ya'ni yarim soatda tentak soyining ikkala betidagi hovlilarni o'ris soldatlari bosib oldi. Soyining tepasidagi bo'yin deb ataladigan joyda otlarni jidalarga bog'lashdi. O'z kazarmalarini barpo etishdi, 5-6 chodir tikishdi. Kelganimiz bilinsin deyishdimi? Bitta ham o'q otmay bosib oldi deyishmasin deyishdimi ish qilib, jidazordagi qushlarni xurkitib, miltiqlardan toqqa qaratib 5-10 ta o'q otishdi. Shundan keyin qishloq ahlini bo'yinga yig'ishdi. Munda kelgan imperator oliy hazratlarining shavkatli qo'shinlari deb o'zlarini tanishtirdi bir tatar yigit. Bugundan boshlab oliy hazratlarining shonli Rusiyaning fuqarolari mulki bo'lib hisoblanasizlar. Bir savolga javob beting. Bunda faqat babay, mamaylar jititadimi? Erkaklar, molodoy jigitlar qo'ya ketdi. Borimiz shu dedi qishloqning mullasi Eshonqul mulla. Har yili tentak soy toshadi. Uylarda olib ketadi. Shundan bezor bo'lib jashlar pastga inib ketgan qog'onimiz shu. Sen babay grammatniga o'xshaysan. Bizni aldama. Unda ayt. Qora bor, qo'y yo'q. Malxona bor, mal yo'q. Ular qo'ya ketdi. O'tgan yili qish qotdi keldi. Har sahar 50-60 qo'ydi uligini tirsakka chiqarib tayladik. Gay kunlari 100dan oshiq qo'y bir kunda o'ldi. Shuminam qishloq timoli qirilib ketdi. Ay babay, aldama, menda gramatni. Qoradagi qo'ylarning qiyi, mallarning tezagi o'tgan yilniki emas, ular svejiy. Ha,
Beş törtte koğan, bacalar tovuğa boğup kegeni ketken, keç kurun keledi dedi Mulla Eshonqul, sırna açıp koyma yapmam mı degendek yon verge havatırlı karab. Tatar yigit, kolgelleri bilen Rus tülüde nimalar nedir gepleşip aldı. Mayli, biz sizler bilen uruşkeni kelgenimiz yok. Padişah armiyasiga azı kavukat, otlarga yem, yemiş gerek. Bizge 100 koy, 200 tavuk, 100 kopar paya buğday, 200 bak haşak birasızlar. Şunda biz hiç kimge tekmey, kaytip ketemiz. Eğer bizden şunca narsa çıkmasa çi, dedi Mulla Eshonqul. Onda bari ne özimiz tartib alamız. 100 koyunu birgine Mulla Eshonqulning o'zi berib yuborishi mumkin edi, ammo uning ham qo'ylarini o'g'li toqqa chiqib ketgan edi. Nima qildik? Qavmiga yuzlandi Mulla Eshonqul. Qo'g'an qo'y, 100 chiqmasa ov, dedi Ashraf Oqsoqol. Borini oladida, qo'g'an bo'lsa. Aytgan tovug'ingni beramiz, dedi Mulla Eshonqul tatar yigitga. Ammo 100 qo'y chiqmaydi. Borini yig'ib beramiz. Lekin jimiz yo'q. O'zimiz qishda jiydi deb mollarga jan taqib qo'yamiz. Bizda boshqa jimish bo'lmaydi. Sen otinga qayerdan jimish beramiz? Arpa bizarda bo'lmaydi. Oz-mozdan bug'doyimiz bor, lekin uni senga berib yubarsak, o'zimiz qishda ochimizdan olamiz-ku. Bo'ldi, bas, o'shqirdi tatar yigit. Hamma borib o'z uyida qimirlamay o'tiradi. Kim tashqariga chiqsa, predupredit qilmasdan otamiz. O'zimiz borib, uylaringdan nimani topsak, olamiz. Tarqal. O'ris hovlilarga kirib, qo'liga nima ilinsa olib, kazarmasiga to'play boshladi. Mamacholning hovlisidan ona bola sog'in sigirini, 3-4 tovug'ini olishdi. Qo'shnilarining echkisini gala o'ris tutolmay, yosh bolalarga rosa tomosha bo'lishdi. Mamachol supadagi gilam ustiga solingan ko'rpacha ustiga chordona qurib o'tirdi. Yostiq tagidan Qur'onni olib, oldiga yostiqni, yostiq ustiga Qur'onni qo'ydi. Cho'pxat qo'yilgan sahifasini ochib, pastgina ovozda boshlab qo'ygan xatmini davom ettirdi. Fiha fakihatu va nahlu zatul akmam. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mamachol bir nafasdan olib supa chetida paxta savalayotgan Qiyom momoga so'z qotdi. Momasi, mana qara. Xudoyim kitobida insonni sopolga o'xshagan qurigan loydan yaratdi. Lekinda jinlarda olov alangadan jaratdi. Bas, Xudoyingizni qaysi ne'matini yolg'on deysiz, deyapti. Qara, odamni loydan, jinni olovdan jaratgan ekan. Shuning uchun ham jinlar bizardan ustun ekanda. Jinlarni jengishimiz qiyin ekanda. Mana shu urus degani ham jinni bir xilma deymanda bo'va. Qarang, Urusqa ham hech kim bas kelolmayapti. Samarqand topdi, Urgut topdi, mana Jolasoyni ham oldi. Mamachol bu yoq bu yoq alanglab oldi. Urus demay tur, demamasa urus demay tur. Bo'rini jo'qlasang qulog'i ko'rinadi, deydi. Mamachol so'zini tugatishga ulgurmadi. Bo'rining qulog'i ko'rindi. Darchani kimdir qattiq taqillatdi.
Qiyom momo borib darchani ochishga ulgurmadi, uni kimdir zarb bilan tepdi. Darcha zulfini uzilib, darcha ochilib ketdi. Ichkariga miltiq o'qtalib bir o'ris askar otilib kirdi. Babushka, nada xleb. Davay xleb, momo go'da g'ayladi o'ris. Nima deydi bu? Qiyom momo Mamatcholdan so'radi. Non so'rayapti momasi, dedi beparvo o'tirgan Mamatchol. O'ris och qapti. İkita non olib chiqib ber. Gaday g'am berasan-ku. O'ris Qiyom momo ichkaridan ikkita non olib chiqquncha Mamatcholni kuzatib turdi. Mamatchol o'risning turqini ko'rmaslik uchun ham kitobga termuldi va qiroat qilishda davom etdi. Robbul mashriqoyni va robbul mag'ribayn فبأي آلاء ربكما تكذبان. Bu arada Qiyom momo olib chiqqan ikkita nonni yelkasidagi xaltaga joylagan o'ris askari Mamatcholning ro'parasiga keldi. Mamatchol boshini ko'tarib ham qo'ymagani uning g'ashini keltirdi. Старик, вставай, когда перед тобой стоит солдат русской армии. Tabiiyki Mamatchol o'ris askarning hamma so'zini tushunmadi. Unga birpas angrayib qarab turdi-yu, yana Qur'on o'qishda davom etdi. Kullu man alayha fan. Mamatchol o'risga qaradi. Tirik har jon borki, u o'ladi, foni dunyoga ketadi. Tushundingmi? O'ris ham Mamatcholning gapiga tushunmadi. Jahl bilan Mamatcholning qo'lidan kitobni tortib oldi va uni yirtib ikki bo'lak qildi. Bu ham yetmaganday, uni oyoqlari ostiga olib tepmoqchi edi. Mamatchol o'zini Qur'on ustiga tashladi. Meni tep, kopir. Qur'onni tepguncha meni tep, it emgan. O'ris askar Mamatcholni tepaverdi. Mamatchol iloyo Qur'on ursin sen kopirlarni deb qarg'ayverdi. Qiyom kampir cholini himoya qilaman deb o'risning yoqasiga yopishgan edi. O'ris askar Qiyom momoni ham urib yiqitdi va ikkalasini ham tepa boshladi. Bu voqealarni ko'rib, ichkarida bekinib o'tirgan Mamatcholning kelini suluv chidab tura olmadi. Burchakda turgan eri mol boqqanda olib yuradigan govranni olib yugurib chiqdi va o'ris askarining boshiga shu govran bilan sola boshladi. 3-4 marta urgandan keyin o'ris askarning boshi yorilib, yuzi qoniga bo'yaldi va yon boshiga shilq etib quladi. Mamatchol o'rnidan turib, haliyam o'risning o'n kelgan joyiga govran bilan urayotgan kelinini zo'rqa to'xtatdi. Suluv qonni ko'rmaganidanmi, odam o'ldirib qo'yganidan qo'rqqanidanmi xushini yo'qotgan. O'ris allaqachon o'lib bo'lganini ham bilmas edi. Bo'ldi, bo'ldi kelin, o'ris o'ldi, dedi Mamatchol. Voy shurim, buva, endi nima bo'ladi, dedi Qiyom momo. Endi uyimiz kuyadigan bo'ldi momosi, dedi Mamatchol. Endi o'ris hech kimni sov qo'ymaydi. Sen kelinni uyga olib kir, suv puv ichir, juragi tushib qolmasin. Qiyom momo suluvni uyga olib kirdi. Unga suv ichirib qaytib chiqdi. Endi nima qilamiz buva? Og'ilga olib kiramiz. Keyin bir gap bo'lar. Ikkovlashib o'risning o'ligini og'ilga olib kirishdi va ustiga 5-10 bog'iyan tog' tashlab qo'yishdi. Kechqurun ketishga chaylanib, o'ljalarini otlariga ortib qo'ygan o'ris askarlari bir mahal sarosimiga tushib qolishdi. Ular 2-3tadan bo'lib g'oyib bo'lgan sheriklarini qidirib hovlima-hovli izg'iy boshladilar. Gatkin! Misha! Где ты? Uni hech qayerdan topisha olmadi. Yuklarni otlardan tushirishdi, qolib ertalab qidirishni davom ettiradigan bo'lishdi. Ertalab yo'qolgan askarning o'ligini tirsakdan o'lgan qo'ylar chiqarib tashlanadigan soyning qishloq pastidagi eski suvsiz o'zanidan topishdi. Yana hammani bo'yinga yig'ishdi. Sizlarga peshingacha muhlat.
Kim podsho soldatini o'ldirganini aytasizlar, bo'lmasa yomon bo'ladi. Bizda podsho soldatiga kuchi yetadigan erkak yo'q, dedi mulla Eshonqul. Kelishmay qolgan bo'lsa, birinta sherigi o'ldirib qo'ygan chiqar. O'cha arabasingdi, dedi tatar yigit va boshlig'iga nimalarnidir tushuntirdi. U qishloqlarda mulla kishilar cheksiz hurmatga ega bo'lishini aytgan shekilli, o'ris soldatlarining kattasi askarlariga mulla Eshonqulni tutib, daraxtga bog'lashni buyurdi. Ular mulla Eshonqulning qo'l-oyog'ini bog'lab, katta jiyda ostiga olib borishdi. Peshingacha kim o'ldirganini aytmasalaring, mullalaringni osib o'ldiramiz. Gap tamom. Ular o'lgan soldatni Jalasoyning eng baland yeriga, qora qirga olib chiqib ko'mdilar. Qabr ustiga o'z belgilari bo'lgan xoch o'rnatdilar. Qator tizilib turib, osmonga o'q otdilar. Shundan keyin yana bo'yinga yig'ilishdi. Ungacha odamlar mulla Eshonqulning oldidan tarqalishmadi. Uni qo'riqlashga qolgan ikki askar o'zbekchani bilmagani uchun mulla Eshonqul qishloqdoshlariga aytar gapini aytib oldi. Qaysing qig'an bo'lsang ham, bir bosqinchi kopirni o'ldirib, jannati bo'lding. Endi men qildim dema. Aysang, bu urus urug' aymog'ingni quritmasa qo'ymaydi. Bilmaymiz deb turaver. Bir men olsa osar, oson qutulamiz. Men joshimni joshab, oshimni oshab bo'lganman. Agar meni deb kim o'ldirganini aytsalaring, u dunyoyu bu dunyo sizlardan rozi emasman. Men osib dab bo'lib ketaversin o'ras. Faqat vasiyatim, har Ramazonda meni haqimga Qur'on o'qib turinglar. Shuni unutmasalaring bo'ldi. O'ris o'risligini qildi. Bo'yindagi eng katta jiydagi mulla Eshonqulni osdi. Mulla Eshonqul titramadi, qaqshamadi, aqalli eh demadi. Dorga ham mag'rur bordi. Sizlardan roziman bovurlarim, sizlar ham rozi bo'linglar, dedi mulla Eshonqul va kalima qaytarib boshini dorga tutdi. Rozimiz, rozimiz, siz ham rozi bo'ling, hayqirdi olaman. Ayol, erkak, yosh va qari birdek izillab yig'layverdi. O'rislar ketgandan keyin mulla Eshonqulni dordan tushirib olib, janoza o'qishdi. O'sha yerning o'zida shahidlar maqomida dafn etishdi. O'rislar yana bir kelganda o'sha o'ris askari ko'milgan joyda katta kon qilib yodgorlik barpo qilishdi. Unga marmar lavha o'rnatib, minnatdor Rusiyadan deb yozishdi. Keyin har yili kelib ziyorat qiladigan bo'lishdi. Kolxoz idorasiga Leninga haykal qo'yilgach, bor obro' Leninning haykaliga o'tib, bu yodgorlik e'tibordan qolgan edi, ammo nima bo'lganda ham haligacha ham turuvdi. Mulla Eshonqulning kim o'ldirganini birovga aytsalaring rozi emasman degan vasiyatidan qo'rqib, Mamatchol bu sirni birovga aytmay olamdan o'tdi. Qiyom momo ham birovga og'zini ochmay o'tib ketdi. Bu sirni faqat tog'dan tushgandan keyin inoyat bildi. Har yili ro'zada bitta qo'yni so'yib, mulla Eshonqulga deb iftor qildi, mulla Eshonqulga deb xatmu Qur'on o'qitdi. Inoyat o'lguncha xotinini boshiga ko'tardi. Jalasoyda inoyatgacha ham, inoyatdan keyin ham hech kim xotinini inoyatdan oshirib hurmat qilmagan. Inoyat eski sirni olamdan o'tar chog'i yolg'iz o'g'li Jahongirga aytib ketdi. Jahongir Jalasoyga rais bo'lgach,
Jiydalarning shoxlariga iplar u latta puttalar bog'lab tashlangan. Mulla Shayid bova deb nom chiqargan, yosh yalang borgani qo'rqadigan bo'yinni Mulla Eshonqulning mozorini obod qildi. Chor atrofni gulu gulzor qildirdi. Mulla Eshonqulning mozori ustida munosib yodgorlik o'rnatib, Mulla Eshonqul bobog'iga elim deb, yurtim deb jon fido qilgan barcha bobolarimizga minnatdor avloddan deb yozdirdi. Jahongir otasidan eshitgan sirni o'g'li Ozodbek 20 ga to'lgan kuni unga aytdi. Faqat Mamat cholning avlodlarigina bilgan bu voqea tarixi Ozodbekni juda ta'sirlantirdi. Kelasi shanba kuni universitetda birga o'qiydigan uch o'rtog'i bilan kelgan Ozodbek yarim kechasi og'ir bolg'alar va misranlarni olib, do'stlari bilan Qoraqirga chiqib ketishdi. Ozodbek Qoraqirdagi yodgorlikning turishi Jalasoyliklarning, O'zbekning fojiasi millatning sharmandaligi deb hisobladi. Sharafsizlik deb hisobladi. Oriyat uchun bosqinchi o'rislar o'rnatgan yodgorlikni do'stlari bilan yakson qildi. 50 hovlili Jalasoyda bugun 500 dan ziyod hovli bor. Ammo hamma bir-birini taniydi. Bir gap chiqsa hamma birdaniga biladi. O'rtada sir yo'q. Ammo Jalasoyda bitta sir bor. Uni faqat xotinlarini ayricha hurmat qiladigan Mamat cholning avlodi biladi. Boshqa bilsa, Mulla Eshonqulning ruhi chirqillaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar azizlar.